biz sizlar bilan suhbatimizni davom ettiramiz islom amaliyoti va loati haqida islom e'tiqodi ya'ni iymoniga bog'liq bo'lgan beshta ustun farz va islomning amaliyotiga bog'liq bo'lgan qarz qolgan beshta ustun bizning mavzumizning uchinchi bo'limiga o'tamiz musulmonlar o'zining bu dunyodagi vazifasini qanday tushunishadi ularning bu dunyoda yashashlaridan maqsad bor vazifa bor va bunda ular juda ham iymonlari komil birinchi e, missiyasi bu besh marta namoz o'qish yodimda men badriara bilan musulmonlar va masihiylar o'rtasidagi munozarada uchrashuvda bo'lganimizda bu bundan bir yil oldin bo'lgandi men hech qachon yodimdan chiqarmayman u baland ovozda butun dunyo minoralaridan kuniga besh martalab biz islomning haqiqat ekanligini guvohlik beramiz insonlarni da'vat qilamiz mana shu da'vat minoralardan turib qilingan da'vat bu xuddi katta bir orkestrga o'xshaydi butun shahar o'zining e'tiqodini aytadi butun shahar sizni da'vat qiladi butun shahar sizni ibodatga da'vat qiladi musulmonlar aytishicha bu dunyoga bu insonlarga taklif qiladigan narsa bor ularda ular islomning haqiqatligini butun dunyoga e'lon qiladi xuddi shunday ularni masihiylar oldida o'zining vazifalari bor bu. men buni qur'oni karimda ko'rganman va amalda ham e, musulmonlar ta'kidlashicha ular masihiylarga yordam berish uchun chaqirilgan birinchi tarafdan bizni haqiqatga qaytishimiz uchun yordam berish kerak ikkinchi tarafdan esa bizga birlikda saqlashimiz uchun yordam berish kerak chunki muhammad alayhissalom davrida isoning ummati va cherkovlar bo'lingan edi va mana shu ajralishlar bo'linishlar hozirgacha bor shunday qilib musulmon birodarlarimiz masihiylarga yordam berish uchun chaqirilgan ya'ni birlikni saqlash uchun ular qanday qilib masihilarni birlikka chaqirish mumkin qanday qilib ularni birlashtirishi mumkin albatta bu masihiylarning va ularning e'tiqodidagi tushunchalarni tushuntirish orqali musulmonlarning vazifasi esa masihiylarga o'z ta'limotlarini tushunish uchun yordam berish haqiqatdan bir bo'lishimiz uchun mana shu ta'limotlarimizni bittaga olib kelishimiz kerak masihiylar musulmonlar ko'pchilik tashkil qiladigan joyda yashaganda musulmonlar masihiylarni himoya qilishga harakat qilishadi masihiylarni diniy deb atashadi bu haqida yana keyinroq gaplashamiz masihiylarni himoya qilish kerak lekin buning chegarasi bor butun dunyo islom jamiyatida cherkovlar va masihiylar alohida o'ringa ega chunki musulmonlar uchun vazifa masihiylarga yordam berish vazifasi bor islomning vazifasi hamma narsani islomga bo'ysuntirish aynan mana shu iron inqilobining maqsadi edi xudo tohid to <imist> va uning irodasi ham tohid xudo bitta va uning irodasi ham bitta hamma xalqlar hamma madaniyatlar bitta xudoga bo'ysunish kerak va bitta dinda bo'lishi kerak kelinglar shunday qilib butun iron xalqini iron mamlakatida yashaydigan hamma xalqlarni bitta dinga va bitta xudoning irodasiga bo'ysuntiraylik deb aytgan mana shu iron inqilobi islom qonuni shariat shunday deb aytadi islom harakatida islomning vazifasi ikki yo'nalishga ega birinchisi da'vat ya'ni taklif qilish butun dunyo masjidlari bo'ylab minoralaridan da'vat qilish e'lon qilish alloh bitta va uning payg'ambari ham bitta kelinglar va tinchlikka ega bo'linglar <laughs> deb da'vat qiladi ikkinchisi esa dala bu siyosiy vazifasi islomni bir necha yil oldin men kanadada bo'lganimda bir musulmon olimi bilan uchrashdim va suhbatlashdim men undan so'radim siz boshchilik qilayotgan musulmon harakatining vazifasi nimadan iborat dedim u bilardi meni masihiyligimni va u menga javob berdi birinchi vazifamiz biz kanadaliklarni musulmon bo'lishga da'vat qilamiz va islom haqida e'lon qilamiz ikkinchidan qachonki musulmonlar kanadada ko'payganda biz kanadaning rahbarligini olib siyosiy boshqaruvni o'z qo'limizga olamiz bizning maqsadimiz e, kanada islom davlati bo'lsin mana shu bizning asosiy vazifamiz kanadada deb aytdi de. amerika qo'shma shtatlarida ham ko'p musulmonlarga sizlarning e, vazifalaring islom harakatining vazifalari nimadan iborat deb savol berganman xuddi mana shu javobni ulardan ham eshitganman shu yerda ta'kidlab o'tishim kerakki bu fikrni hamma musulmonlar ham qo'llab quvvatlamaydi ular aytadiki g'arbda hamma narsa yaxshi bizga demokratik davlat demokratik boshqaruv juda ham yoqadi shuning uchun biz hokimiyatni o'z qo'limizga olishimiz shart emas deydi lekin muhammadning izdoshi bo'lsak muhammadning izidan boradigan bo'lsak islom siyosiy kuchga ega bo'lmasa demak islom bu to'liq islom emas boshqacha qilib aytganda islom to'liq oxirigacha o'zining vazifasini amalga oshirgani yo'q hali islom o'ylaydiki mana shu siyosiy kuch qudrat orqali dunyoda islomni yana ham ko'paytirish va haqiqatni o'rnatish imkoni bor deb o'ylaydi mening ilm olish manbai bo'lgan video na qilgan qurbonliklaringiz bu masihiy ta'limga donishmandlarcha qo'shgan hissangizdir bizni loyihamizni ibodat va moddiy qo'llab quvvatlang qo bizning manbalar quyidagi saytda uch w seminarya nuqta com musulmon do'stlarim aytadiki biz albatta islomni da'vat qilamiz shu bilan birgalikda qo'limizdan kelguncha siyosiy qudratga ega bo'lishga harakat qilamiz bundan bir necha yil oldin men berming degan shaharda bo'ldim musulmon do'stlarim bilan o'sha ko'chasi berming ko'chalarida yurdik ular menga devid qara biz berminning musulmon rayoniga kirib keldik dedi bu yerda musulmonlar rahbarlik qiladi ular islom haqiqatdan buni men darrov payqadim chunki ko'plab e'lon taxtalari yoki reklama taxtalari bo'yalib tashlangan edi masalan o'sha reklama e'lon taxtasida yalang'och ayolni ichimlikni spirtli ichimlikni reklama qilayotgan bo'lsa musulmonlar shuni qora bo'yoq bilan bo'yab tashlardi chunki e, musulmonlar davlat boshqaruvida ko'pchilikni tashkil qilishar edi bu yomon qaror emas edi hattoki men ular bilan qo'shilaman ular nafaqat gapiradi va gapirgan ishini amalda ham qilishadi qo'shma shtatlarda agar musulmonlar biron bir siyosiy muammoni qo'liga olsa masalan ular e, qandaydir bir ko'chani yoki biron bir rayonni o'z qo'liga olsa o'sha ko'chada giyohvandlik va spirtli ichimliklarni sotish to'xtaladi shu bilan birgalikda fohishaliklar ham to'xtaydi chunki bu musulmonlarning qo'lidagi ko'cha bizga siyosiy kuch kerak musulmonlarga maqsadimiz butun amerikani tozalash musulmon bir vaqtni o'zida u guvohlik beradi shu bilan birgalikda u siyosiy kuchga ega bo'lishga harakat